Klientimiz kelinlarini shunday бриллиантовый 585 probadagi Baku brilliant komplektimizni xarid etdilar. O'zlarini shunday бриллиантовый uzukimizni xarid etdilar. Hammasini arzon narxlarda aytib berdik. Keyin o'yinimiz qatnashchisi bo'ldilar, Toshang'ay opa. Nasib etsin, xudo xohlasa, подарка ngizni aytib ketasiz. Navbatdagi klientimiz kelinlarini shunday бриллиантовый uzuk bilan 750 proba birga bir ishlangan shunday 585 proba variantdagi Baku brilliantimizni xarid etdilar. Xaridi 5 million oshgan bo'lsa, o'yinimiz qatnashchisi bo'ldi. Nasib etsin, opa, tashlang. Xudo xohlasa, подарка ngizni olib ketasiz. Nasib etsin. Klientimiz shunday 750 proba komplektimizni xarid etdilar. Karati 2,5 karat, 11,5 gramm. Buni yonishini qaranglar. Без эффект. Вообще chiroyli narsa. И kelinlardan bo'lsa aynan Bakuda chiqqan 585 variantdagi kopiya brendimizni xarid etdilar. 750 proba kopiya qilib ishlangan 585 variantdagi brilliantimiz. И yana kelinlardan shunday dorika variantdagi so'm oltin brasletimizni xarid etdilar. Xaridi 40 million oshganligi sababli 30 avgustda bo'lib o'tadigan o'yinimizga qatnashdilar. Klientimiz yuzini ko'rsatmasligimizni so'radi. Nasib etsa, undan ham zo'rlarni olg'aysiz. Klientimiz shunday so'm oltin sirg'ani o'zlarini xarid etdilar. Bu sirg'amizni narxi 5 million oshganligi sababli bu taraf ham o'yinimiz qatnashchisi bo'ldilar. Xudo xohlasa, sizdan подарка siz qo'ymaymiz. Nasib etsin. Sizdan jo'shasiz. O'tsam, xudo xohlasa, jo'shaman. Iloyim, iloyim. Opa singilimiz bizlar. Nasib etsin, iloyim. Klientimiz 750 proba komplekt bilan shunday Chanel brasletimizni xarid etdilar. Xaridi 5 million oshganligi sababli o'yinimiz ishtirokchisi ham bo'ldilar. Nasib etsin, opa. Bular 15 yillik Rahmat. klientimiz bo'ladi. Rahmat. Yoqdimi narxlar? Yoqdi. Narx ham o'zim shunday niyat etib yurdim. Xudoga shukur, mana niyatimga yetdim. Nasib etsin. Buni. Karatlar katta katta narsa. Chanel brasletimiz. Xudo xohlasa, 30 avgust kuni подарка sidan yetib ketadilar. Agar umraga chiqsa, xudo xohlasa, man sizga jo'shib ketaman. Rahmat, xudo xohlasa, iloyim yutqaysiz. Klientimiz kelinlarına bir gurmet, qizlarni yana bir gurmet olib berib, tug'ilgan kunlari uchun tabriklaymiz, umrlari uzoq bo'lsin. И o'yinimiz qatnashchisi ham bo'ldilar, Toshang'ay opa. Ikki marta. Xudo xohlasa, подарка ngizni ham yutib ketasiz tug'ilgan kun uchun. Nasib etsin, undan ham zo'rlarni olg'aysiz. Aytgani kelsin. Klientimiz 24 yillik to'yi munosabati bilan shunday ayollarni brilliant so'm oltin dorika komplektdan xarid etdilar. Nasib etsin, og'a. Rahmat. O'yinimiz qatnashchisi bo'ldilar. 5 millionni o'tgani uchun xaridi tashlang, og'a. Buning uchun avval. Xudo xohlasa, 30 avgust kuni kelib подарка ngizni ham yutib ketasiz. Nasib etsin.